Nega issiq kunlarda qatiq ichish kerak? Yozda tanamiz kuchli issiqlikka duch keladi. Bu holat termoregulyatsiya, metabolizm, suyuqlik balansi va elektrolit muvozanati uchun katta sinovdir. Qatiq bu oddiy ichimlik emas, balki tabiiy biologik himoya vositasi. Tana haroratini pasaytiradi, organizmni ichkaridan tabiiy ravishda sovutadi. Suvsizlanish va elektrolit yo'qotilishining oldini oladi. Qatiqda tanaga zarur bo'lgan natriy, kaliy, kalsiy kabi muhim elektrolitlar mavjud. Ichak mikroflorasini tiklaydi. Foydali bakteriyalar, probiotiklar immunitetni mustahkamlaydi. Hazmni yengillashtiradi, ishtahani me'yorga soladi, ovqat hazmini yaxshilaydi. Energiya beradi, oqsilga boy bo'lgani uchun tanani quvvatlantiradi. Qatiq yozgi salomatlik uchun ilmiy jihatdan isbotlangan eng foydali mahsulotlardan biridir. Har kuni 1-2 stakan qatiq ichishni.